Bismillah, alhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol birodlar, Qur'on musobaqalari bo'lyapti hozirgi kunda. Buni o'tkazib turishlik, bu o'zini ko'rsatishlikka kirib qolmaydimi? Insonning niyatiga bog'liq bu. Hech kimni bu niyatda biz ayblolmaymiz. Sen o'zing ko'rsatyapsan deb. Innamal amalu binniyat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, amallar niyat bilan bo'ladi. Xuddi shuningdek, Qur'on musobaqasini uyushtirishlik aslida bu yaxshi ish. Chunki Alloh taolo oyatda ta'awunu alal birri va taqvo deydi. Yaxshilik taqvoda o'zaro birov-birovga yordamchi bo'linglar degan. Bu mana shunaqa taqvo, yaxshilikka undash odamlarda. Yo, bunga yordamchi bo'lish, qiziqtirish, xosatan yoshlarda. Ustiga Alloh taolo oyatda insonni mana qiyomatda jannat, Allohning roziligiga erishlikda musobaqaga undagan. Sabiqu ila mag'firatin min robbikum deydi masalan. Robbilaring mag'firatiga musobaqalashinglar deydi. Ya'ni kamuzarlik o'ynaylar. Shuning uchun sahobalar siyratiga qarasak ham xuddi shu narsani ko'ramiz. Mana Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Umar radhiyallohu anhu doim kamuzarga musobaqalashib, yaxshilik qilishga shoshilib yurardilar. Bu ham xuddi shunday. Shuning uchun bu narsa yaxshi, ya'ni insonlarni targ'ib qilish, Qur'on sunnatni o'rganishlik. Lekin bir narsani inobatga olish kerak. Ana shu yoshlarga Qur'on musobaqalarini uyushtirayotgan mas'ullar, kattalar, boshqalar, ularga o'z navbatda mana shu narsalarni ham tushuntirish kerak. Bundan maqsad quruq sovrin olish emas, bundan maqsad quruq dunyo matohiga obro'siga erishishlik emas, aksincha ogohlantirish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, avval man tuzar bihimun nar salasa, qiyomatda eng birinchi bo'lib jahannam qizdiriladigan 3 toifa bor, ularda bir qorilar deganlar. Keladi qiyomatda, ya Robbim, men qori bo'ldim, o'zingni yo'lingda o'qidim, o'qitdim deydi. Alloh yolg'on aytibsan. Qori degan gap uchun qilding deydi. Olib jahannamni qizdirilnadi birinchi bo'lib. Ana shu narsalarni tushuntirib, ularga iymon e'tiqod bilan qo'shib buni singdirilish kerak. Quruq Qur'onni u ohangini, lafzinigina emas, balki sahobalar aytgandek ta'allamlar iymon qoblal Qur'on. Huzayfa radhiyallohu anhu va sahobalardan kelgan aytganlarki, biz Qur'ondan oldin o'zi iymonni ta'lim oldik degan. Ularga qo'shib shuni ham o'rgatish kerak, ya'ni. Bunda bola kichkina, hali nima tushunardi deyilmaydi. O'rgatish kerak, o'zini tilda bo'lsa ham tushuntirish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Ibn Abbosga, "Ya g'ulam, inni uallimuk kalimat احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك الحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن عباس كيوش بولا يد ابن عباس من شو حديث اورغت كالر اي بولا من سنجا بر نرسلر اورغتا من كيجن دي كالر الله نو احكام لارن ساقلاجين الله سين ساقلايد الله نو احكام لارن ساقلاجين الله نو دائم روبا لينجد طابا سن سورة سين الله دن سورة يوردم سورة سين الله دن يوردم سورة دي رسول صلى الله عليه وسلم من شو عقيدة لارن سنجر كالر خد شو نقا قلنب يوش بولا يجا هم شو نترلو برش كيريك faqat Qur'onni lafzigagina qiziqtirmasdan. Va ustiga hozirgi kunda bu faqat buni yosh bolaga emas, kap-katta odamlarga uyushtirilayotgan narsalardan. Endi albatta ularga shuning uchun buni mohiyatini tushuntirilishi kerak.